Hurmatli kitobxonlar, matematik master tinglovchilari, hozirgi kitobimiz matematik master variantlari haqida gaplashamiz. Ushbu kitob matematika master kitobini har 50 ta 50 ta ishlaganda tekshirish uchun qilingan. Keling, mana bittasini ko'raylik. Mana masalan, xohlagan yerini bitta joyini ochdim. 550 600-chi, ya'ni mana shu kitoblarimizdan matematik masterdan 550 600 gacha misol yechganda, demak bu yerda hozir 20 bitta savol bor. 20 bitta savolni mana shu nima deydi, temasiga taalluqli bo'lgan savollardan iborat. Bu yerda o'zimiz xuddi milliy sertifikatda qanaqa savollar bo'lsa, mana bo'yaydiganlargacha qo'yilgan. Bu savollar milliy sertifikatdagiga o'xshaydi. Hozircha masalan boshida bo'lgani uchun savollar soni oz, ya'ni 20 bitta. Keyinchalik masalan 2600 650 ga ko'rsatyapman. Savollar soni hammasi 30 taga aylanadi. Mavzuga qarab savollar kengayib boradi. Masalan bu yerda modul mavzusi ekan yoki tengsizliklar, mana o'sha mavzularga taalluqli 50 ta 50 tada mustahkamlab borish uchun qaratilgan misol. Bu o'sha 30 talik testsiz bo'yicha mustahkamlab borasiz. Demak, shu kitobimiz milliy sertifikatga qaratilgan va o'sha mavzulashtirilgan testlar bo'lgani uchun bu takrorlash uchun ham juda qulay. O'sha o'zingizga kerakli bo'lgan mavzularingizni 50 ta 50 tadan yoki o'tib bo'lgan misollaringizni takrorlash uchun qulay. Bu yerda mana bundoq mantiqiy misollar qilingan. Masalan, bu yerda chiqqan javobiga qarab, mana 6 chiqsa, bu 7 chiqsa, 6 ga 7 ni qo'shadigan bo'lsa, bu yerda 13 chiqadi. Demak, 13 bo'lsa, SA ni so'rasa, bu yerda 31 degan javob bo'ladi. Bu mana mantiqiylik, ya'ni fikr jamlashga qaratilgan. Nafaqat bu, qolganlari ham shunaqa bir mana boshidan boshlab shunaqa misollarga moslashtirilgan. Masalan, hozir 850 900 ko'rayotgan bo'lsangiz, mana hammasi mana mantiqiylikka o'sha misollarimiz bitta-bittalab ko'rsatilgan. Xullas, men sizga aytmoqchi bo'lgan kitobimizda boshlang'ichdan o'rta va yuqori darajadagi test variantlari shu kitobda keltirilgan. Ya'ni bu yerda trigonometriya, sinus, kosinus, hosil, integral hammasi murakkabgacha bor. Keyin har bir mavzu yuzasidan konseptual va mantiqiy masalalar bilan bog'langan buning ichidagilar. Keyin javoblar, обязательный, mana javoblariga ham bir to'xtalaylik. Mana har bitta savolimiz nechta bo'lsa, mantiqiy va shu yerda javoblari hammasi keltirilgan. Xudo xolasa javoblarimiz bor. Endi eshitinglar, milliy sertifikatda imtihoniga real formatda tayyorlanish variantlari. Bu yerdagi mana bu tayyorlanish sizda o'sha ko'nikmani hosil qiladi. Xudo xolasa bu sizda keyinchalik imtihonda hayajonni va bo'lmasa adashlardan yiroq qiladi. Ya'ni shuning uchun moslashtirilgan.